Mana bu issiq suv. Alloh taolo nima, suv, qaynoq suv chiqadi yer tagiga urilgan turba. Bu vaqt yer tagidan hech narsa qizdirilmasdan suv isib tushadi, qaynoq suv. Keyin mana bu yerga qo'yilgan, mana лоток cha qo'yilgan. Cho'lni o'rtasi, bu yoqda cho'l, hamma yoq cho'l. Odamlar o'sha yerdan мусор qilgan, hamma yoq cho'l, hamma yoq cho'l. U uzoqroqda mana shiferlik devicha bor. Bu yog'i tuz, bu yo'ldan ketaversa uzoq tuz bor. Sho'rko'l bu yer, Sho'rko'l qurigan, o'sha qurib suv bor ozroq kam. Mana bu issiq suv. Qandumdan kelishda 23-kilometrda o'ngga qaytiladi. Qandumga kelishda, Qorako'l yo'lidan Qandumga kelishda 23-kilometrda o'ngga qaytsa bo'ladi. Shu yerga olib keladi. Yo'l uzoq, lekin qumda yuriladi, ko'p yo'l qumda.